Assalomu alaykum, hurmatli aziz qarindoshlar, hammanglarningki shu joy vaqt xayrli bo'lsin. Mening ismim Tug'luq Hamid, Shvetsiyaning poytaxti Stokgolmda yashayman. Men ota-onam uchun Shvetsiyaning poytaxti Stokgolmga parlament binosida yolg'iz kichik namoyish qilyapman. Bugun cheslaga 2021-yili 8-oyning 8-kuni yakshanba. Mening dadam Hamid Abdurahmon 1954-yili 5-oyning 20-kuni tug'ilgan, Ilo oblastida telegraf idorasidan pensiyaga chiqqan. Apam Saadat Bog'dan bo'lsa 1956-yili 8-oyning 21-kuni tug'ilgan. Ili qatnash idorasidan, ya'ni Koni Ili Fandiyan, ya'ni Ili mehmonxonasidan pensiyaga chiqqan. Apam dadam 2017-yili 1-oyning 27-kuni Ili oblastlik bexatarlik saqlachilar tomonidan tutib ochib ketilib, Bo'zdagi turmada qonunsiz 2 yil tarbiyalashtirgan. Uningdan keyin dadamni Kunastik turmaga, apamni Bayandaydagi diviziyaning turmasiga yo'tkayotgan. Apam dadamninki 2019-yili urug' tuqqanlarninki nima shu adam kampida o'tib ketgachga tog'alarimni chaqirtib, apam dadamga sud ichib 5 yillik qamoq jazosi hukm qilgan. Keyin balasiniki Shvetsiyada siyosiy panoh tilagan yoki apamni Turkiyaga chiqqan, dadamni Turkiyaga chiqqan degan ishlar bilan 18 yillik og'zaki qamoq jazosiga o'zgartirib o'tgan. Bu qamoq jazosi 18 yillik og'zaki bo'lsa-mu, lekin toki bugungacha kuchga ega bo'lib, apam dadam Xitoydagi turmalarda dafsanda holatda har kunligi dafsanda holatda o'tyapti. Men dunyodagi barliq qarindoshlarni, ota-onasini, urug' tuqqanlarini qutqizishga chaqiriq qilaman. Shundaqla o'zinglar turayotgan shu parlament binosidagi oldingi naqadar muhim ekanligi, shu davlatning siyosiy iqtisodiyotini belgilaydigan, muhim qarorlar chiqadigan, muhim yig'inlar ochilgan o'rin bo'lganligi uchun men mishani tanlab, mishada ota-onam uchunga ega chiqib, yolg'iz kishi namoyishini boshlab etdim. Meningki apam dadam turmada bir ingrayotgan, erkinlikka zor bo'layotgan, begunoh kesilib ketganiga mushu qarang'u zindonlarda o'zininki 5 yillik hayoti er ayollar ayirib etilgan, oilamiz vayron bo'lgan shaklda apam dadamninki qon yoshlari Xitoyninki turmasida o'tib ketdi. Men mushundaq bir ikki Uyg'ur ona bilan dadaninki farzandi bo'lish suhbatim bilan ota-onam uchun asli beshida chiqishim kerakdi. Chunki bundaq ishlar yo'qsi bo'lg'achqa, bizning bu oila tinch o'tgan bir oila bo'lg'achqa, beshida hadamninki va urug' tuqqanlarimninki men aralashsam rozi bo'lmaydiganligi sababidan men beslab tug'andim. Undan keyin bo'lsa, keyin o'tiribdi hadamni yo'qolib ketdi. Umu bir kampga kirib o'qib chiqdi. Undan keyin opam dadam hozirgacha begunoh jazo muddatini o'tayotdi. Men Xitoy hukumatiga deymanki, mening opam dadamninki hech qanday gunohi yo'q. Mening opam gunohsiz. Xitoy hukumati esa opam dadamni shartsiz qo'yib qo'ymsang, men bu sen bilan mushu norozilik namoyishimni oxirga chiqarib, ota-onamni qutuldirguncha hargiz bu namoyishni to'xtatmayman. Albatta, opam dadamninki sotda kesilishninki ikki turli sababi bo'lib, birinchi turligi meningki Shvetsiyada yashaganligim, o'qishga kelib siyosiy panoh tilaganligim, siyosiy tashkilotlarda ishlaganligim, namoyishga qatnashganligim tufaylidan. Xitoy hukumati sen o'zingninki qabilikingni, o'zingninki jasuslaringni Shvetsiyaga silib, meningki ishki materiallarimni o'g'lab, meningdan uchur to'plab sen mening ota-onamga ziyonkashlik qilding. Shuningga men seninki bu qabiy qilmishingni to'xtatishingni, ota-onamni o'rlikka chiqarishingni talab qilaman. Uningdan keyin bo'lsa, buning bu yoqdagi 1,5 yil bo'lsa, da'vo sepidagi kishilarga qattiq ishinib, o'zimninki aksidek, uningdan keyin bu insonninki xotin bolalariga kuyingandan, mening ota-onamga kuyindi, mening o'ylab hissiyotimni tushundi desam, ammo mening hissiyotimdan foydalanib, bular da'vodagi ba'zi bir insonlar hissiyot o'ynashga bak tutib ketdi. Shuning bilan meniki hissiyotimdan foydalanib, meni qaqti-so'qti qildi va meni josuslik qilmoqchi bo'ldi. Bu to'g'risida ko'p to'xtalmayman. Qanchadan beri so'zlab, ochadigan narsani ichib qo'ydim. Qog'imni
aldırmay o'zi hal bo'ladi. Anandaki yana birisi bo'lsa G'uljidan ketgan bir mishadagi o'zbek oilasi yangi hayotliq milliy munofiq bularninki avlodiniki hammasi eli xalqininki qini bilan to'lib ketgan. Shuningga bularninki men orqa tarafdan odamlarni tatib bularninki ham men jinoyatini bilaman. Chunki bular meningki ota-onamni chaqdi. Bu 2016 misha kelgan chaqda 2011-yil misha kelgan chaqda akisininki Ili oblastdagi narsalari bilan orqali Ili oblastdagi tonishlari va tuqqanlarniki bilan Urumchi voqeasiga doir materiallar bilan Stokholmga, Shvetsiyaga ota-onasi akab qo'ygan va siyosiy panohlikni tezdan tilab, ilib, buningdan keyin Xitoyga berib, Shvetsiyadagi bir qancha Uyg'urlarning, Norvegiyadagi, Germaniyadagilarningki shaxsiy uchurlarini setib atgan. Shuning bilan bir vaqtda bizningki uydagilarimiz shundaq fojialarga duch keldi. Albatta, vatanning ichidagi bilan sirtidagi selishto'g'ini bo'lmaydi. Men o'ylayman, ba'zi bir da'vogarlarningki hatto shuning o'zininki-mi tuqqanlari, ota-onalari tog' saylisi, bog' saylisi qilib dovyillarda yuribdi. Nemishki shundaq insonlarniki kirmaydi, nemishki biz hech nima tuzak, hech nima qilmagan bir panohlik tilagan bo'lsak, endi panohlik tilagan bo'lsak, Xitoyninki davlati o'rilib ketmaydi yoki Xitoyninki bir pochillishi, bir tezlashib ketmaydi. Aksincha biz chiqatgan har bir Uyg'urninki o'rniga bir Xitoyni akilib saplaydi, bir kishilik xizmatga erishidi, boyligimizga erishidi, vatanimizning tuproqidan bir kishilik ziminga erishidi. Buni Xitoy obdan biladi. Ammo mushtaq Uyg'ur tipli jasuslarni selish orqali bizningki qirg'in qilish, ota-onamizni qorong'u zindonlarda dafsanda qilish. Shuningga men dunyoninki har qaysi joylardagi Uyg'urlarni o'zlab turayotgan parlament davlatlarining oldida yolg'iz kichik namoyish qilamdi yoki hammamiz birlashib bir vaqtda shunda naq maydon qilib namoyishni bir deyishib qilamdik, chiqib xalq safarbarligini, xalqning yana bir qitim uyg'onib tuqqanlarni qutqizishini umid qilaman. Xitoy aldaydi qarindoshlar. Ba'zi bir insonlarga ishonmanglar, o'zinglarning kallasi o'zinglarda bo'lsin. Aningdagi o'zinglar turayotgan davlatdagi bexatarlik idorasi bilan aloqaga chiqib, o'zinglarningki shaxsiy uchurlaringlarni, shunga o'xshash da'vo naslaringlarni o'zinglar hal qilib, ota-onanglarningki tezdan qutulish uchun nima qilinglar? Uningdan keyin davlatdan bo'lsa bir advokatlarni tutinglar, iqtisodiy nimanglar yor bersa, bir yil sayyanti chiqmasanglarmi va yoki bir atal mashina aydimsanglarmi ishnamaydi, lekin ota-onanglar uchun badal to'langlar qarindoshlar. Unda bo'lsa, Xudoyim omonat, men namoyishim davomli qilaveray.